Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Stullarimizni оптом birinchi qo'l joyiga keldik. Xudo xohlasa, chiroyli holatda sizlar uchun video обзор imizni boshlaymiz. Albatta, boshlashdan oldin manzilni tushuntirib o'tib ketamiz. Manzilimiz Andijon viloyati Oltinko'l tumanida joylashgan. Albatta, birinchi qo'l sexdan xarid qilishinglar mumkin. Narxiga e'tibor qilib qo'yasizlar. Narxi hamyonbop. Juda ko'pchilikka hozir manzur bo'lyapti turgan komplektlarimizdan bittasi bu komplektlarimiz. Komplektimizni fasoniga kelamiz. Fasonlari parlament fasonda ishlangan, ranglari oq цвет da bo'lgan, oldi qismlari chesterli holatda, сиденье qismiga to'g'ri сплошной holatda yopilgan holatda bo'lgan. Qoplama parlament deyiladi bunimiz. Сиденье qismlariga 9 sm мочалка lar bilan qo'yib berganmiz. Orqa qismlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Orqa qismlari xuddi shunaqangi pardali holatda ishlangan, bejirim ko'rinishda bo'lgan. Xudo xohlasa, pardali toshlar bilan chiroyli holatda tayinlangan komplektimiz. Bu komplektimiz hozir заказ ga Qo'qonga tanlaganmiz, 12 talik. Narxiga kelamiz. Narxi 3,5 million so'm. Xudo xohlasa, chiroyli holatda tayinlab berganmiz. 3,5 millionga tayyor bo'ldi. Xontaxtamiz размер i, uzunligi 2,75 ga, eniga 1,10 holatda bo'lgan. O'zini bemalol pastxon qilib ham ishlatsanglar bo'ladi. Xontaxtalari MDF holatda bo'lgan. Stullar российский листва yog'och ishlangan komplektimiz narxi 3,5 million so'mga tayyor bo'ldi. Keyin komplektimizga kelamiz. Bu komplektimiz ham российский листвяк yog'ochda tayyorlab berganmiz. Fasonlari parlament fason bo'lgan. Materiallarni pardalariga, gilamlarga moslab однотонный ko'k holatda tayyorlab berganmiz. Ranglari bunimiz ham oq bo'lgan, oldilari chesterli holat. Bu komplektimizni shu tagi ochiq holatda ishlangan, сиденье qismiga tegmagan holatda bo'lgan мочалка lari сиденье qismiga 9 santimetr qo'yib berganmiz. Ranglari oq цвет da bo'lgan. Xontaxtamizga kelamiz. Xontaxtamiz размер i, uzunligi 2,75 ga, eniga 1,10 holatda bo'lgan. Bunimizni ham bemalol o'zini pastxon qilib ishlatilsa bo'ladi. Narxi bunimiz ham 3,5 million so'mga tayyor bo'ldi. Bunimizni Farg'onaga tanlaganmiz. O'zimizni vodiyga доставка sini ichida qilib berdik bu komplektimizni. Chiroyli holatda tayyor bo'lgan. Xudo xohlasa, narxlari hamyonbop bo'lgan bo'lsa, narxi kimgadir qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarimizda WhatsApp, Telegramlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqasizlar, Xudo xohlasa, xuddi shunaqangi stullarimizni chiroyli holatda tayyorlab berish imkoniyatlarimiz bor. Keyin komplektimizga kelamiz. Bu komplektimiz shampan цвет da tayyorlab berganmiz. Fasonli parlament holatda ishlab berganmiz bunimiz ham. Bunimiz ham pastga to'g'ri qoplangan holatda ishlangan. Сиденье qismlari 9 santimetr мочалка lar bilan qoplab berganmiz. Ranglari shampan цвет. Har xil rangda tayinlangan. Bu yerda hozir 3 xil komplektimiz bor. 3 xil rangda chiqqan, Xudo xohlasa, chiroyli holatda. Bunimizni Toshkentga tayinlab berganmiz. Toshkentga buni ham 3,5 million so'mga tayinladik Yangiyo'l shahriga. Bunimiz ham 12 talik xontaxtalari narigi komplektlarimizda bir xilda ishlangan komplektimiz. Bu komplektimizga kelamiz. Bu komplektimiz ham 12 talik holatda sotsak bo'ladi. 12 ta yoki 14 ta, 16 talik holatda sizlarga narxini tushuntirishga harakat qilib ko'ramiz. Bu komplektimiz hozir yog'ochlari yong'oq holatda, fasonlari kobra holatda ishlangan, tepa naqshlari bambu gul deyiladi, bambu gul holatda ishlangan. Ranglari shampan цвет. Chekka qismlari xuddi shunaqangi arg'amchi zarlar bilan, qimmat zar bilan, Xudo xohlasa, bezatilgan holatda bo'lgan, oldilari chesterli holatda bo'lgan. Сиденье qismi kombinatsiya holatda bo'lib, турецкий materiallar bilan materiallar qoplab berganmiz. Oyoq qismlari xuddi shunaqangi yong'oq yog'ochda o'zidan o'yib chiqilgan holatda bo'lgan. Качество si o'ta идеальный darajada ishlab berganmiz. Bu komplektimiz ham orqalari xuddi shunaqangi pardali holat, chiroyli holatda ishlangan. Bunimizni endi 12 taligini narxini aytib o'tib ketamiz. 12 taligini narxi 6,5 million so'mga chiqadi. Endi uylar размер i 16 talikka moslangan bo'lsa, kattaroq размер da bo'lsa, unimizni 9 million so'mga tayinlab beraveramiz. Oyoq qismlari xuddi shunaqangi o'ymali bo'lsa. Agarda o'ymali bo'lmasa, to'g'ri holatda bo'ladigan bo'lsa, 8,5 million so'mga 16 taligi chiqadi. Xudo xohlasa, yog'ochlari yong'oq, vodiy bo'ylab доставка miz albatta bor. Qolgan joyga, Xudo xohlasa, доставка mashinalarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar, xuddi shunaqangi оптом birinchi qo'ldan xarid qilishinglar mumkin. Bizdan uzoqlashmaysizlar. Like, подписка bosib, bizni kuzatib borasizlar degan umiddamiz.